السلام عليكم. صباح السلام. هذا أوكي. كارم بير تورا مرات تلمع سنو تشغلي فيسبوك تم يحسد وش بكسون يبيك حاك ده وقت تشغلي ده سون يبيك ده شو باياكي بوس ماشلا حاك ده يوصل 37 yıl geçe vuruşken ege. Mücahitler hem de o gende. Bizi mücahit bu gende şöyle. Allah diyor da prens şimdi bir de yazmak da yani. Siyaset de az demokratik devlet de. Herhalde sen yazmam bu gende doğru. Doğru iş gibi. Mesela cihat, mücahit, şahit diyen sözler hem de kem işletkenim. Yurt, vatan diyen düşünceni köpü o işletken. Hoş, bu bilgiler mücahitler. Yani ki. Rasımları internette bu. Cüdeyim zor uğraşken ve şey zararım yani. Elbette Kızıl Armiye'nin özünü her davranla ve medyasını işletken, numarasını işletken o şey payetta ki gazetası bulsun, taşvikatçıları bulsun, aratırları. Aratırlarını yorgen, yapırgen. Hozir masalan mana hozir ham borki masalan o'zimiz jurnalistlar masalan hozir ham shu hozir ham musulmonlarni o'rtasida boshqa bo'layotgan narsani ko'proq media nima qilib beradi u anavi Akrom aka aytadiki supla kiygan hassasini chiqargan hassasini chiqarmagan mana aka mana quroli bilan oti bilan urushga jang qilgan shu so'pi degan dukchi ishon bo'lsin boshqasi bo'lsin hammasi urushgan o'rislar yozib bergan tarixni o'qib beradi odamlarga unday bo'lmaydida o'shanday o'zi shuning uchun mag'lubiyatga uchrayapmiz shuning uchun hamma gapga ishonganimiz uchun mag'lubiyatga uchrayapmiz yaxshi o'sha bu 10 yil surgun qilingan ekan bizda hozir butun umr bunday olganda Rossiyada surgundamizda Alloh o'zi o'ziga xabarcha o'zbeklarga ham bir nima bersin yaxshilik qilsin vallohim siz ham surgundan qaytaylik endi o'zi bir marta beriladigan umr uni ham musofirchilikda o'tkazsak mayli sog'lik salomatlik o'lsin tinchlik tinchlik desangiz mana bu beklarni nima qilgan bo'lamizda biz ham kurashuvchi bo'laylik endi bo'lmasa u beklarni avlodi bo'lib kurashmasak og'ir ahvolimiz shundan tashqari Biden kecha o'sha kuni chiquvdiku bu desantlar tushgan Idlibda tinch aholini uyida nima qilgan Amirni o'ldirdik u bu degan buni qoralab chiqibdi navsi o'sha Idlibdagi bunday olganda ular ham mujohidda olganda ular ham terrorchi yo boshqa deyiladi u xalq nima tili bilan aytganda terrorchi Amerika qo'zg'olonchi deydi, Rossiyalar terrorchi deydi. O'sha mujohidlar Amerika aytibdi, tahlil shu. Xuddi Tolibon yoqda bu yerda Afg'onistonda Tolibon bo'lganda yoqda tahlil shomda. Tahlil shom boshqaradi o'sha shomni mujohidlari. Amerika aytib chiqibdi, qoralab chiqibdi uni. Desantlarini to'g'ridan to'g'ri yuborishini, chunki u yerda o'zi bunday olganda 5 million Idlib degan shaharchada kirgan shu aholi tabiiy Amerika vertolyotda kelgandan keyin vahimaga nimaga tushadi qo'rquvga tushgan chunki tinimsiz o'sha yurtlarni bombardimon bo'lyapti boshqa bo'lyapti o'zimiz hal qilaylik IShIDni nimalarni ham qarshi turib agar jinoyatchi bo'lsa jinoyatiga yarasha sud hukmi bilan sud hukmisiz hech narsasi otib tashlaydida u IShIDga qo'shilganmi yo'qmi
İşitti hakikaten ama amiri mi? Başka mı? O adam durağa karşı durağa. Ya uç durağa bula. Şimdi gol dedi ha şeyde. İşitti. Amir bora kendi koya. Gol. Afganistan'da bugün şimdi inerse bayağı ki bu madrasalar urup değil ya. Bu yüz bitti. Numara bu hayırlı hamiyeti çiğriyen bak ki. O şen de inerse yomandı. Bayağı ki o şen çoktan balasın. Kuşa oturup da otur sızdı. Biz de balamız diye bala da. Niye balasın? Saat muhtu. Oğul çağırsın. Çoğul oturup da. Uyuyor mu adam da? Uyuyor mu adam da? Bize uşalağın adamın hesap ki olmayımız da şunumuz yok mu bize? Şu boss maçları davru diyeyim şunu yakacağım. Şunun için İslam'ı mı malum böyle dedi ki bayağı ki. Ana! O'sha amir olim xon davrida nimaga mag'lub bo'ldi uruslarda ana bolsheviklar kelib nimaga butunlay dinni yo'q qilib yubordi deydi o'zimizni ichimizda mana aytyapti mingboshini o'g'li uruslar qizil askariga nima qilgan mardon urus degan bir o'sha yerda moskvada o'qib chiqqan nimasi bu bo'lganda xullas mardon urusmi hozir shunday nimalar bo'lgan Uluslar uchun ham xizmat qiladigan o'sha uyini bergan mingboshi boshqa qilgan pulga sotib olgan qizil armiyani nimalar mansab bergan darrov qizil armiya bolsheviklar siz degan mana shu qishloqni yana mingboshi emas 100 mingboshi bo'lasiz deganda 10 mingboshi bo'lasiz degan shovullab bo'la kommunistik nimani raykom sekretari bo'lasiz guvillatib o'zbeklar mansabga o'chlik qilib nima qilganda O'sha yana o'shanday qilib shunday o'zi dushmanni kimligini bilmaganda misol uchun hozir aytyapti kecha guring bo'ldiku kecha Turkistonda mana bularni o'qib tarixda o'qib haqiqiy tarixda o'qish kerak mana bu o'ris Pavlov yozib bergan yo boyagi bir bola nima bor edi man hozir tarixchilar bor edi o'zini o'shani O'shani yozib bergan tarixda emas mana o'g'li ekan bosma beklarni o'g'li mana bulardan eshitish kerak mana bulardan o'qish kerak haqiqiy tarixda endi bu badiiy asar albatta haqiqiy tarix emas erda faqat Alloh akbar deb yo boshqa deb mujohid jihod degan endi shahidlik shahid do'stini berish qiyin bo'lgan lekin shahidlik maqomiga erishish ham erishganda xursand bo'lgan boshqa qilgan bosmachilar ham bosmachilar deb ular aytgan biz uchun mujohidul xalq ozodligi uchun yildi ozodligi uchun kurashgan bizada hozir masalan mana shu hokimlar mana bu prezidentlar boshqalar birlashishni xohlab o'tishmaydi to'g'rimi birlashish deganda birlashtirishni o'rniga masalan masjidga kirsang salafiy Hanafi bir balo deydi. Vaholanki mana masjidga kiryapmiz. Salafiy emas, shiyalarni ko'rdik. Shiyalar shunaqa bir berilib namoz o'qiydi. Bu biz o'zimizcha namoz o'qib. Bu hangi nima bo'ldi ekan deb qolamizda. Misol o'qigan namozimiz nima bo'ldi ekan. Shunaqa bir umuman bir xushu bilan o'qiydi haqiqatdan. O'sha kiyil ham o'qiydi, bilmayman nimaga o'qiydi ular. Balki asr o'qisa kerak. Kiram yana namoz o'qiyor ta juda uzoq sunnat amal qilmaydi deydi sunnatga amal qiladi sunnat o'qiydi ular bir ikkita toifalar bor ekan lekin bilmayman ularni kimligini u o'qimaydiganlar bor sunnatni umuman o'qimaydi lekin o'sha nimalar o'sha birlashishdi salafiy palonchi alaviy malaviy bi Ulusi ham bi bo'lib ketadiku biylar kerak emas vahobiy sufiy yana boshqa unaqa narsalar kerak emas bunisi vahobiy desa unisi suv bilan bunday suv bilan bunday suv bilan bunday to'xta to'xta xitoy kelyapti o'zi ko'rib o'tiribdi kecha aytyaptiku boshqa ahvolimizni ko'rib turibmiz dushman xohlaganday qilib o'yin qilib bizani nima qilyapti yo'q qilyapti qaysi bir bola
Xitoyga qarab chovib ketyapti mana rahbariyat, boshqasi. O'zidan xalqidan qo'rqadi-da Xitoyga qarab chovib ketadi. O'sha xalq bilan birga bo'lsang. Masalan, va bitta narsaga hayron qolamanda shu yuzboshi, mingboshilar, o'rislarga, bolsheviklarga sotgan dinini nima bo'lar? O'shalar ham namoz o'qigan, shu yuzboshi, mingboshilar hammasi. Beklarga va'da bergan bo'lgan, mana qara o'tirmay va har tomonlama yordam beraman deb. Juda tez va'dasini unutganda o'sha. Har ikki tarafga va'da bergan. Masalan, bizada ham va'da beradiku, gazni endi chet elga sotmaymiz deydi. Biz gazni deydi. Halqqa beramiz deydi. Ha, turasan. Bir kuni berar, endi bo'ldi deysan. Gaz hamma uydan bo'rilab chiqsa kerak. Turbasini bekorga olib tashlaymiz. Deydi turbasini o'pirib tashlaydigan. Qarab turadi. Bir kunda ham yemaydi, bir yilda ham yemaydi, 10 yilda ham gaz yo'q. Quruq gap, safsatadan boshqa hech narsa bo'lmaydi. O'sha nima bo'ladi? O'sha bir. Pap. O'sha ahvol, o'sha nima bo'lib ketaveradi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Endi go'yoki xalqni aldagan bo'lyapti. Xalq ham endi juda ham aldanmaydi, inshaalloh. Xalq birlashadi baribir. Ana, man ishonyapman birlashishiga. Birlashamiz. Asta-asta birlashamiz. Shunday gap, internetda mana shunday gap aka. O'sha Baydenni chiqishiga ma'lumcha u bu nimalar ham tahlili shomon rasman chiqish qilgan endi bu rasman deyiladida ular tan olinadimi olinmaymi o'shadagi hokimiyat egallab o'tirgandan keyin hokimiyat ularni qo'lida mujohidlar qo'lida xuddi Tolibon qanday tan olinmasa ham Afg'oniston hokimiyati o'shalarni qo'lidaku tahlil shomon xuddi shunday tan olinsa olinmasa o'shalar boshqaryapti uvol savobiga o'shalar javob beradida bunday olganda ba'zi masalalarda baribir ularni hisobga olish kerakda o'shalar ham chiqish qilibdi O'zbekistonni ahvoli ham shunaqada hech qanday bir yengillik yo'q taraf ekish kerak deydi ikkita ikkita boshqa deydi daraxt ekish kerak yaxshi daraxt ekish kerak saksovulni chopishlayotgan qo'lga tushibdi O'zbekistonda lekin saksovul chopilishining sabab gaz yo'qda u sovuqdan o'lmaslik uchun saksovul chopadi sotadi aholiga endi saksovulni qadri baland tabiatni asrashimiz kerak qizil kitobga kiritilgan desa insonni qadri saksovuldan balandda o'lib ketyaptida o'sha gaz masalasi bir biriga bog'liq hamma narsa bir biriga bog'liq erda butunlay tizim to'g'ri ishlasa kecha mexanizm haqida aytyaptiku hammasi joy joyiga tushadi aholiga gaz berilsa daraxtlar o'z o'zidan soni ko'payib ketadi ha ekin maydonlarini erkinlashtirilsa masalan erkinlashtirilsa bo'ladi paxta maydoni emas xohlagan ekiningni ek desa davlat tarafidan boshqarilgan o'sha yana iziga tushadi kecha aytyaptiku yerlarni qaytar yerlarni qaytarib har 100 marta bo'lganimiz bilan foydasi yo'q yerlar o'sha aholiga berilishi kerak hamma aholiga teng bo'lib berilishi kerak bundan oldin bittasi aytuvdi teng bo'lib berilishi kerak hamma aholiga deuvdi u bolangga nima kerak bunisiga nima kerak yer deyaptida yer kerak emasa yer kerak emasa sotadi farqi yo'q yer chunki u davlatniki emas yer yer xalqniki bo'lgan mana bosmachilar shuning uchun kurashgan yer xalqni mulkini himoya qilish uchun oldin o'sha birov aytdiku yer umumiy mulkmi nima balloa yer suv umumiy mulk deb davlatni mulki bo'ladi umumiy mulk yani ommani xalqni mulki bo'lar ekan o'sha narsalarni hisobga olish kerakda bizada nima farq bor rossiya parasi ketdida amerika parasi kelsa amerika parasi keldi tushunmayman umuman o'sha yerda
o'qishga jo'natamiz deyapti. Boyagi Saudiyada Saudlar ham juda yaxshi yashayotgani yo'q. Saudiya to'g'ri, migrantlar soni yo'q bo'lishi mumkin, boshqasi yo'q bo'lishi mumkin. Ma'naviy jihatdan o'li boryapti, ma'naviy qashshoqlik bu siyosiy holatda Saudiyani siyosati juda chuqur inqirozga ketgan siyosat. Adolatsizlik ko'p Saudiyada. Ya Mısır'da misol qilyapti, o'sha Mısır ham deyapti, G'arbga qarab. Mısır'da siyosiy o'lim jazosi bor, siyosiy nimalar, musulmonlar qanchasi o'lim jazosi berilib o'ldirib yuborilyapti. Qo'shiqlar aytib, nimalar aytib chiqqan. Biz o'sha narsani to'xtatishimiz kerak. Musulmonlarga siyosiy jihatdan ham shunaqa bir davlat qurishimiz kerak. Hozir Angliyani siyosati bilan Saudiya siyosatini farqlansa, Angliya siyosiy juda ham oldinga ketganda siyosat yuzasida, o'sha siyosiy sohada. Saudiya misol qilib bo'lmaydi, masalan, o'qishdi deyapti, o'sha nefti gazni bor teng investitsiya kiritamiz, 50 ga 50 bo'ladi deyapti. Nimasi? 50 ga ko'nmaydi ular. O kompaniyalar, Amerikan kompaniyalari 50 ga ko'nmaydi. Kami 90-95 ga ko'nadi. 90-85 ga ko'nadi. To'g'ri. Kami eng zo'r yutuqqa erishsa shunday. O'n uchun o'zimiz kompaniyalar bo'lish kerak. O'zimizni neft gaz kompaniyasi to'liq o'zimizni neft so'rib nima qilib olish kerak. Masalan, Amerika nimani Lukoilni bekor qildingda Texas Oil'ni olib keldi. Nima farqi bor? Texas Oil bo'ldi nima? Egasi Lukoil bo'ldi nima? Nima o'zgaradi? Shuning uchun aytyapmizku, o'sha xalq mulkimi? O'sha bu nimada eshitib, xalq mulki bo'lsa, o'sha xalq o'zi bilib turish kerak. Qancha gaz chiqyapti, necha foizda, kimga qanchasi berilyapti, kimga qanchasi berilyapti. Men bilyapmiz hozir, rasmiy aytilmasa ham, rasmiy tan olinmasa ham bilyapmiz, xalq bilib turibdi-yu. Lekin o'shani rasman bilib, masalan, manga yetkazilyapti xalq. Sizlarga berdik mana shunchasini. Bunchasidan sotdik, byudjetga tushdi degan rasmiy nimalar bo'ladi-da. Rasmiy bo'lish kerak. O'z bu boshlanishi bosmachilardan boshlandi, oxiri. Mayli, boshqa mavzu qilamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.